Sening shu zamonni. Bugun tug'ilgan kuni, chiqsin ishning tumani. Bugun tug'ilgan kuni. Chalinsin barcha sozlar. Uzoqjon akamizni tabrikimiz. Erisin butun muzlar. Bugun tug'ilgan kuni. Boqma unday ko'chada, oyim kechada, chiqar shishadan. Bugun tug'ilgan kuni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yorim bo'lsin oy kabi, qoshi kamon yoy kabi, qalbimda qo'rvoy kabi. Bugun tug'ilgan kuni. Qizlar ko'nglimga boqsin, kelsin qalbimni yoqsin. Uzoqjon aka, tabrikimiz muborak bo'lsin. Tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Chiroyli qarsaklar bo'lsin. Tabrikimiz Uzoqjon akamizni. Ayollarni ham tabrikimiz quvonch kunlar bilan muborak bo'lsin. Uzoqjon aka, bugun quvonch kuningizda barcha hamkasblaringiz nomidan, bozorchi akalarimiz, opalarimiz nomidan tabriklab qutlab keldik. Tabrikimiz, umringiz uzoq bo'lsin. Barcha yaqinlaringizni baxtiga, farzandlaringizni baxtiga sog' salomat bo'lib, quvonib shodlanib birga doimo. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz. Halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz. Eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohning sevimli bandasi bo'ling. Baxt va omad tilab yuzlarga kiring. Dunyolar saodati sizga bir tilak. Tavallud kuningiz Zohidjon aka muborak bo'lsin. Tabrikimiz, quvonchingizga sherikmiz. Mana Zohidjon akamizni quvonchlariga quvonch qo'shib turgan hamkasblardan, bozorchi akalarimiz, opalarimizdan yaxshi tilaklarni eshitsak endi, marhamat. Tabrikimiz, og'ayni, 100 yoshdan chiqib. Tabrikimiz, og'amni. Tabriklaymiz Zohidjon bilan Zuhrani qo'shqonlarimiz bilan qo'sha qara Xudoyim elimizni bir nasiblar çoluklar suyurmak nasip etsin. 100 yaşlara girsizlar. Sog' salomat bo'lin. Zahid akang. Qadam. Avvalambor, assalomu alaykum, aziz bozorchilar. Mana bugun shu bozorimizning eng Yaxshi yigitlar. Suvchilarimdan desam adashmayman. Mana Zohidjonning tug'ilgan kuniga men avvalambor Zuhra bilan 100 yoshlarga kirib, yuzlashib o'tirmoq nasib etsin. Bolalarning, qizlarning qizg'in to'yini berib, aql chovuklarning rohatini ko'rmak nasib etsin. Men shu tug'ilgan kun bilan avvalan o'z nomimdan, shaxsan oila a'zolarim nomidan, butun bozorchilar nomidan va shu yerda qatnasha olmayotgan barchalar nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Shu ko'rgan bilganlarimiz mana shu do'st yorlar bilan mana shunday tabriklar, mana shunday to'y ustida hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib shunday deb o'tirmoq nasib etsin. Baxtli bo'linglar. Zahid aka, tabriklaymiz. O'zbirchiligimizni bersin hammamizdek. Bozorchilarni. Og'zi bir, og'zi bir. Bilan qartayganimiz bozor shunday inshaalloh o'tirmoq nasib etgay. Aka, tabriklar. Sizdan suhbat. Birday qo'shqabongiz bilan qo'sha qarib, o'tirmoq nasib etsin. Biling, Ahmad aka. Yaxshi kunlarda o'tirmoq nasib etsin. Assalomu alaykum. Zohidjon tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. 100 yoshlarga chiqib birgalikda Zuhra bilan teng qartayishib, bog'alardan, aqllarning to'ylarini ko'rib o'tirish nasib etsin. Tabriklayman. Ata, tabriklayman. Opam bilan 100 yoshlarga chiqib, o'ynab yurgaysiz. Aka, assalomu alaykum birinchi marta. Tabriklayman. Xudoyim bergan ishlarsan, Xudoyim bergan ishni bilan mazmunli ma'noli etib, otasidan yanında, momaydan yanında chechamni rosa oqda cho'g'liq yo'l ko'rib o'tirasiz. Ishlaringizdan omad, oilangizda tinchlik, xotirjamlik, tog'angizda barakat. Ular 100 yoshlarga chiqqan bilan shuni tabriklab o'tirmoq nasib etsin bozor jamoasidan. Rahmat, katta rahmat. Endi tabriklash uchun ayollarga izlamiz, marhamat. Rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat, katta rahmat. So'z oxirida Zohidjon akamizga yuzlansak, tabriklab kelgan barcha yaqinlarga bo'lgan rahmatlarni aytib qolishlar mumkin, marhamat. Yaxshi, katta rahmat. Sizlarni ham shunday yaxshi kunlaringizga borib tabriklab o'tirmoq nasib etsin. Shu siylab bilan chaqibsizlar. Katta rahmat. Quvondim. Rahmat, katta rahmat. Bir juft qo'shiqlarimiz sizlar uchun.